Bismillahi rohmanir rohim. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun juma ayyomi. Hammangizni shu juma ayyomi bilan muborakbod qilaman. Miskinlar haji bo'lmish juma ayyomida kimni na niyati bo'lsa, Allohim o'zi yetkazsin. Hammani uyida yaxshi kunlar, to'ylar, tomoshalar bo'laversin. Mana ertang yurtimizda 8-mart kirib kelayotir, xotin qizlar bayrami. Butun O'zbekiston xotin qizlarini, opa singillarimizni, anajonlarimizni, qizchalarimizni 8-mart xotin qizlar bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod qilaman. Ayollarimizga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Oilalarına baxtu fayzu barakat ato qilsin Allohimni o'zi. Hammani uyida yaxshi kunlar, to'ylar, tomoshalar bo'lib, shu xotin qizlarimiz shu ajoyib bo'lib, yaynab yashnab yashayversinlar. Xudoyim, shu mana ro'zai Ramazon oyi, bugun 7-kuni, shu ro'zai Ramazon oyini ham shu ro'zasini mukammal tutib, 30 kun gunohlardan forig' bo'lib chiqishlaringizni Alloh taolodan tilab qolaman. Shu munosabat bilan ayollarimizga, qizchalarimizga, opa singillarimizga atab bir she'r yozdim. Shu tabrikda qabul qilasizlar. Ayol qanday zotdir, ta'riflab bo'lmas. Dunyoda hech narsa unga teng kelmas. Osmondagi oy, yulduzdir so'nmas. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Go'yoki bahorda o'sgan lolasiz, kimsaga yor, kimga singil, kimga onasiz, kimga amma, kimga qizu, kimga xolasiz. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Oydek tovlanadi oppoq yuzingiz, dillarni yayratar har bir so'zingiz. Baxtiyor yashashga haqsiz o'zingiz. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Shunchalar mehribon, mehringiz daryo, qalbingiz pokiza, farishta go'yo. Bor bo'ling, sog' bo'ling, turguncha dunyo. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Shunchalar bo'lurmu ayolni mehri, har kimni lol qilar ularni sehri. Aldamang ayolni, o'tkirdir zehni. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Bog'ga kirib qizil gullar tergaysiz, sog' bo'lib hamisha davron surgaysiz. Yig'lamay har doim kulib yurgaysiz. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Ranjitmang ayolni, yuragi nozik, ulashing har kuni har damda shodlik. Mehrimiz ko'rsatib xursand qilaylik. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Bir umr sevilib, sevib yashang, ochilib hamisha gul kabi yashnang. Abdulla der, g'amu qayg'uni tashlang. Onam, opam, singlim, qizim ayollar, bahorim, yozim ham kuzim ayollar. Hurmatli ayollarimiz, onajonlarimiz, opa singillarimiz, hammangizni shu kirib kelayotgan 8-mart bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.